Yangi mavsumni boshlashdan avval o'tilgan darsdagi bilimlar mustahkamlash maqsadida qisqa xotira mashqi o'tkazib olamiz. Xo'p, doskadagi raqamlar sizga nimani bildiryapti? 1665-yilda Robert Hooke hujayrani kashf qildi. Yaxshi. Ana shu hujayrani tarkibini biz bilamizki, demak ikki xil moddaga bo'linadi ekan. Organik moddalar, anorganik moddalar. Hozirgi o'tadigan mavzumizda, demak, organik moddalardan oksillar, ularning tuzilishi va tarkibi bilan tanishib o'tamiz. Oksillar haqida gap ketganda, birinchi o'rinda biz oksillar haqidagi ma'lumotlarni polimer modda deb ta'riflashimiz mumkin ekan. Va ular miqdor ahamiyati jihatidan birinchi o'rinda turadi. Demak, ular polimer, ularning monomeri aminokislota. Har bir aminokislota tarkibiga formulasini qaraydigan bo'lsangiz, tarkibida, demak, aminogruh va karboksil guruhga ega. Va to'rt xil elementdan tashkil topyapti: uglerod, kislorod, vodorod, azot. Oksil tarkibidagi aminokislotalar biri ikkinchisi bilan bog'langanda, bir aminokislotaning karboksil guruhidan e'tibor bering, OH, ikkinchi aminokislotaning aminogruhidan vodorod ajralishi hisobiga bir molekulani mega suv hosil bo'lyapti. Va natijada bitta peptid bog'ini hosil qiladi. Demak, ikkita aminokislota orasida bitta peptid bog'i bor ekan. Biz bu narsani tushunishimiz uchun aminokislotalarning biri ikkinchisidan bog'langanligini sizga yana ham aniqroq tushuntirishimiz uchun biz sizlarga quyi sinfda tanishib o'tilgan novda mavzusiga yuzlanamiz. Demak, novdalarda sizlarimiz o'simliklarning birlik shoxi, novdalarda barg birikkan joy bo'g'im, ikkita bo'g'im orasidagi masofa bo'g'im oralig'i deb aytilgan edi. Demak, qarangki, bo'g'im nechta? Ikkita. Bo'g'im oralig'i nechta? Bitta. Xuddi shunga qiyoslaydigan bo'lsangiz, aminokislotalarimiz nechta ekan? Ikkita. Peptid bog'larimiz bitta. Demak, peptid bog'lar sonimiz aminokislotalar sonidan bittaga kam bo'ladi. Misol uchun, oqsil tarkibida 100 ta aminokislota bo'lsa, peptid bog'lar sonimiz 99 tani tashkil etadi. Agar oqsil tarkibida 50 tagacha aminokislota bo'lsa, siz uni polipeptid, 50 tadan ko'p bo'lsa, oqsil deb aytishimiz mumkin ekan. Oqsil tarkibida aminokislotalar agarda peptid bog'lari orqali ketma-ket joylashgan bo'lsa, bu strukturani biz aytamiz ekanki, birlamchi struktura, misol insulin oksili bo'ladi. Agarda siz buni tuzilishini xuddi sochimizni tolasini misollik tolasiga o'xshatishingiz mumkin. Masalan, aytaylik, sochni uzun tolasini oladigan bo'lsangiz, mana birlamchi strukturaga o'xshatishingiz mumkin. Agar sochda sal bir nima spiralsimon holatga kelsak, spiral holatiga o'tadi. Agar siz shu soch tolasini yumaloqroq qilib, chigal holatiga keltirishingiz mumkin ekan. Demakki, agarda ularda orasida vodorod bog'lari orqali spiral holatga keladigan bo'lsa, bu ikkilamchi struktura. Agarda zichlashgan holatda bo'lsa, uchlamchi struktura. O'rta zichlashgan holatda bo'lsa, to'rtlamchi strukturani tashkil etadi.